joylardagi vaziyatni ochib berish, aholi vakillariga adolatli haqiqatni yetkazish bu jurnalistlar oldiga qo'yilgan eng muhim vazifalardan biri. Shuningdek, jinoyat mavzusiga to'xtalayotganda ham uning oqibati, sababi haqida ham gapirish kerak atroflicha. Albatta, Navoiy viloyatidagi vaziyat misolida gapirmoqchimiz. Demak, er, xotin, oilaviy tortishuvlar va oxir-oqibat bir-birini tushunmagandanmi balki? Demak, er ayolning ishxonasiga borib, 3 farzandining onasini pichoqlab qo'ygan. Vaziyatga batafsil navbatdagi lavhada. Xotinimni oldiga bordim. Borsam idorasida eshik yopiq, telefon bilan gaplashib o'tiribdi. Erining aytishiga qaraganda, u ayoli bilan shunchaki gaplashib olish uchun borgan. Biroq janjal paytida ishlatilgan sovuq qurol voqeaning aksini ko'rsatmoqda. Shu achchig'im keldi, nima qo'rqitmoqchi edim. Sal pichoq kesib ketdi qo'liga. Ayrashaman deyapti, mayli ayrashsin. Men qarshi emasman. Yo'jim yo'q, 16 yildan beri hayot qildik. Shu nima deymiz endi? Bo'lgan ish bo'ldi endi. Afsusdaman qilgan ishimda. O'zi biladi ham. Er va xotin vaqti kelib yarashib olishar, lekin 3 nafar farzandning bolalik xotiralariga har bir janjalli kunlar muhrlanib borayotgani achinarli albatta. Aziz Abdurasul va Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan. Buknomi til kurslarini, demak, chet tillarini kitob orqali o'rganib bo'lmaydi degan fikrlar ijtimoiy tarmoqlarda ommalashdi va mana shu gap-so'zlardan xabar topgan, shu Buknomidan kitob o'qib o'rgangan o'quvchilardan, demak, ikkitasi mening yurtim telekanaliga keldi va ana shu fikrlarga o'z munosabatini bildirdi. Bundan tashqari, so'nggi paytlar Buknomi kompaniyasi reklama roliklarida hamda aksiyada boshchilik qilayotgan xonanda Jahongir Poziljonov ham mana shu gap so'zlarga o'z munosabatini bildirdi. Avvalambor assalomu alaykum. Men Orzaliyeva Kumushxon, Toshkent viloyati Begobod tumani 45-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-chi sinf o'quvchisi bo'laman. Men 6 oy oldin mana shu ingliz tili kitobini olgan edim. Aynan mana shu kitob mening ingliz tilida speaking, listening, reading kabi qobiliyatlarimni rivojlantirib berdi. Avvaldan o'zim men grammatikani bilardim, lekin real conversationda vocabularimdan foydalana olmas edim. Men Sayfodirjon, Novi intensiv kitobini o'tgan yil sentyabr oyida sotib olgan edim. 6 oyda tugatdim. Men bu kitobni o'qib ancha natijalarga erishdim. Kitobni sotib olishimdan oldin inglizcha musiqalarni, kinolarni ko'radim, lekin ma'nosini tushunmas edim. Bu kitobni o'qib tugatgandan keyin bemalol tarjima qila oladigan bo'ldim. Men Buknomi kompaniyasiga o'z minnatdorligimni bildiraman. Bu kitobning 4 asosiy qoidasi bor. Shundan chekka chiqmasdan o'qilsa, kutilgan natijaga erishsa bo'ladi. Internet tarmog'ida shu mish-mishlar tarqalgan. Men bu mish-mishlarga uncha ishonmayman, chunki men kitobni o'qib kutilgan natijamga erishdim. Ingliz tilida bemalol o'rtoqlarim, do'stlarim bilan bemalol gaplasha olaman. Buknomi til kurslarini reklamasiga tushishimga sabab o'zi aslida bir aksiyaligida qatnashdim. O'shanda menga til kurslaridan berishdi ingliz tili. Ya'ni shuni uyimda bolalarimga borib berdim. Bolalarimda bir oy, bir yarim oyda o'zgarish sezdim. O'zim ham baholab ko'rdim, qarasam sifati, umuman o'rganish osonligini sezdim. O'shandan keyin oradan bir oy o'tgandan keyin menga o'zim bir xayolimdan o'tdi, men bilan bir ishlasak bo'lar ekanda. O'zligidan taklif bo'lib qoldi, bajonidir rozi bo'lib ishladik. Hammasi zo'r ketyapti, o'sha sifatiga e'tibor qildim. Uncha reklamalarda ham tushish uchun baribir uni sifatiga e'tibor beradi. Har bitta aktyor yoki xonanda mana shu sifatiga e'tibor berib sabablarini, hamma tomonlarini qaraganimda menga juda ham ma'qul bo'ldi. O'zligini ishligiga javob beradigan kompaniya bo'lgani uchun men reklamalarda tushdim. Buknomi kompaniyasiga omad tilayman. Bundan ham zo'r kitoblar chiqaringlar. Dasturimizni davom ettiramiz. Zamonaning rivojlanayotgani kasallikka qarshi choralarning ko'payayotganiga turtki deyish mumkin, ammo ba'zida saxovat peshalarining ko'magisiz ulardan foydalanib bo'lmay qoladi. Va yana shunday texnologiya borki, u dunyoning rivojlangan mamlakatlarida mavjud, foydalanish mumkin, ammo bizga hali kirib kelgani yo'q. Albatta, lekin yangiliklar bo'lyapti. Navbatdagi lavhada ham, demak, texnologiyaning O'zbekistondagi bir yangi davri boshlanyapti deyish mumkin qaysidir ma'noda. Jaloliddin Mirzayev mutaxassislardan 5G qachon O'zbekistonda bo'ladi degan savolga ham javob olishga harakat qildi. Thank you.
Xuddi Lego kabi oson yig'iladigan mobil aloqani ta'minlovchi bazaviy stansiyalar. Masofaviy ta'lim uchun zamonaviy smart doska. Bularning barchasi Huawei'ning yangi texnologik yechimlari. Ular kompaniyaning Toshkentdagi ofisi showroomidan o'rin oldi. 2020-yil sarf hisobi uchun tashkil etilgan tadbirda Huawei O'zbekiston rahbari Liu Xiaxin yurtimizda 5G'ning rivojlanishi haqida ham gapirdi. 5G masalasi hozir faqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda ham hali to'liq o'zlashtirib olingani yo'q. To'g'ri, hammasi iqtisodiyotga taqaladi. 5G boshlang'ich qismida juda katta mablag'lar talab qilishi mumkin, chunki bu yangi texnologiya. Ya'ni hozir kungacha qaysi chipsetlar, qanday qonuniy qonunosti hujjatlar qabul qilinishi borasida hali yakdillik yo'q. O'ylaymanki, yaqin 2-3 yil, balki bundan ham tezroq fursatda bu narsa kengroq rivojlana boshlaydi. The match. O'zbekistonlik talabalarni AKT sohasida o'qitish, ommaviy axborot vositalari uchun tanlovlar tashkil etish, Orol dengizini ko'kalamzorlashtirish va xorijiy safarlar orqali tajriba orttirish. Bu Huawei kompaniyasining ko'ngilli tarzda amalga oshirib kelayotgan ishlari. Biroq bu hali hammasi emas. O'tgan yilgi ko'rsatkichlar shundan dalolat beradi. Kompaniya top 3 kompaniyalar sirasiga kirdi. Ilmiy tadqiqotlariga sarmoya kiritgan kompaniyalar qatorida. 9 milliard dollardan oshdi. Mobil ko'rgazmani O'zbekistonga olib kirmoqchi. Mobil deganimki, ko'chma ko'rgazma. Katta bir yuk avtomobili O'zbekiston viloyatlari bo'yicha sayohat qiladi. So'nggi ishlarimizni taqdim qilishga harakat qilamiz. My5 mening yurtim telekanalidan biz birinchi bor AKT sohasidagi talk show'ni yaratishga bel bog'laganmiz. Kanal mutaxassislari bilan birga ish olib borilmoqda. O'ylaymanki, yaqin kunlarda talk show'imizni biz keng ommaga taqdim qilamiz. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Texnika, texnologiya, ta'lim yo'nalishidan tashqari, demak, bizda sport sohasida ham yangiliklar bisyori. Bizning qora bayirlar polo musobaqasida ham o'zini ko'rsata oladi, deyapti. Mutaxassislardan biri sport yangiliklarini bizga doimgidek Hilol Isoqova tanishtiradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Poytaxtimizda polo bo'yicha bugun 3-chi turnir o'tkazildi. Polo federatsiyasining boshliqlari bizga sponsorlik qilish murojaati bilan chiqishganda biz bunga quvonch bilan rozilik bildirdik. Zero bizani ota-bobolarimizni sportlarini dunyoga tanitishlikda hissa qo'shishimiz biz uchun sharaf. Ikkilanmadingiz? Yo, albatta, bu sharaf biz uchun. Homilik qilgandan shu qadar mamnun bo'lib turgan tadbirkorni polo bo'yicha musobaqaning final bosqichida uchratib qoldik. Murod Nazarovdan tashqari ot sportiga qiziqadiganlar orasida rasmiylar, ko'zga ko'ringan blogerlar va sportchilar ham bor edi. O'zaro otlar bir-bir bilan bahsga kirishdan qo'rqmaydigan bayvoy ko'rinadi, bu bayvoy otlar. Biz mana shu musobaqaning asosiy qahramonlari polo o'yinchilari bilan suhbatlashdik. Bahonada otlar mikrofonlarini unchalik ham xush ko'rmasliklarini bilib oldik. Главная задача каждого из садников хорошо владеть мячом и забивать ворота гол. За 2 дня мы забили 12 голов вообще. Biz uchun yangi sport, kulishkalar bilan bundan oldin o'ynamaganmiz, otamiz qo'rqardi. O'rgatdik, ancha yaxshi avvaldagidan ko'ra. Polo Yevropa uchun xos desangiz adashasiz. Bahromjon Gaziyevning aytishicha, aynan bizda yetishtirilgan otlarning nasli polo uchun juda ham mos ekan. Polo sportiga bizani o'zimizdan qora bayir, milliy otlarimiz, ahal tekin otlar to'g'ri keladi. Sababi bularni bo'ybasti baland emasdi. Biri 45 dan biri 50, biri 55 gacha bo'lgan otlarga udobni o'ynashga. Chet davlatlardan biz otlar sotib olmaymiz bugun kunga. Chet davlatlardan muhtojligimiz yo'q. Nabiroq chet davlatlar hozir bizdan harakat qilishyapti bu otlarni olishga. Hammasi yaxshi ko'ya, lekin futbolga mo'ljallangan maydonda doim ham polo musobaqalarini uyushtirish qulay bo'lmaydi. Axir rivojlanayotgan sport o'z moddiy texnik bazasiga ega bo'lishi maqsadga muvofiq. Shuning uchun ham federatsiya rahbari yangi loyiha boshlab qo'yishganini aytdi. Biz o'sha plan qildik, mana yaqinda 11 mart kuni muhtaram prezidentimiz tomonidan shu ot sporti va zamonaviy besh kurash polo sportiga imzo chekdilar. Men o'ylaymanki, hozir o'sha bazani ham quramiz. Shu yil, mana 2 yil ichida 2022 yilgacha qurib olamiz shu bazani. O'zbekistonimizdan zamonaviy besh kurash bazasi bo'ladi. Bizda hozircha shular, ertaga ko'rishguncha.